Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Bozor va biznes kanalining hurmatli obunachilari va kanalimiz mehmonlari. Bugun haftaning shanba kuni 30 iyul 2022 yil. Bugungi videomiz ajoyib video bo'ladi. Ya'ni tandir ishlab chiqaradigan joyga keldik. Shuni ustagalarimiz tandir yasashyapti. Qo'ldan kelgancha yordam beramiz. Xato va kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz. Video syomkamiz Farg'ona viloyati Buvayda tumani Gul qishlog'idan bo'lyapti. Ya'ni Kamirterimning yonida. Masalan shunaqa tandirlar kerak bo'lsa, ana masalan boshqacha razmerlarda ulardan yasashib berilaveradi ekan. Ya'ni xohlasalang uy tandir, xohlasalang novoy tandir mana tayyorlari ham bor ekan. Ko'rib turganlaringiz. Keyin mana xumni ham yasashib tutaklaymiz. Tutaga mana xummi? Shunaqa. Qancha buning narxi? 200 ming so'm. Necha litrlar? Litr ha? 1 qop 1.5 sig'adi ekan. Ya'ni 100 kilo un sig'adi ekan. Hurmatli obunachilar 200 ming so'm. Dastavka var mı? Ustaga? Dastavka var mı? Dastavka var. Qaygacha endi masalan? Dunyo bo'ldi. Dastavkasi yo'q ekan, ya'ni yo'l kirasini to'lasalang borib berilaveradi. Agar mabodo bundan kattalari kerak bo'lsa, yasab berilaveradi. Razmeri bor. Razmerlari bor ekan, hurmatli obunachilar. Bu noy tandirlar qanchadan bo'lyapti ekan? 100 dollardan boshlanadi. Katta kichikligiga qarab turib. Katta kichikligiga qarab turib 100 dollardan yasashib beradi ekan. Bular sotuvdami yo zakazmi? Sotuvdami bular? Sotuvda, sotilgan. Ha, sotilgan. Nechta langa mo'jallangan? Janoblar, bo'yi qancha bir? Bu 70 65 ta atrofida chiqadi. Katta tandir. 80 ta 90 ta novoydan sig'avoradi ekan mana hurmatli obunachilar. Ustaga mabodo zakaz bersa qanchada tayyorlab berasizlar? Bir hafta. Bir hafta kutishadi, tayyorlab beriladi. Zakaz bersa, ha. Yo'lida qolib borib berasiz. Dastavkasi alohida. Dastavkasi o'rnatib bersa alohida. Ha, o'rnatib ham berasizlar kerak bo'lsa. Kerak bo'lsa o'rnatish bilan beradi. Masalan, noy tandirlar qanchaga o'rnatyapsizlar? 1.5 million, 1 million 600, 2 million. 2 million. 1.300'dan başlayalım. 1.300 mesela 10'at verselen 1.100.000 tender olsa 2.400.000 bulalım. 1.300'ye ben 2 tane lava var 10'at vereceğiz. Bunu olur. Ha 1.200.000 içi de 10'at işte. Ha şu atrafı ki. Bana şu güveyden atrafı ki. Yani Bağdat üç köprükken bol uğradı. Ha ha. Znaç tendere muşağın içi de 10'at işe muşağın içi de. 1.300'den başlanadı yapsa. 1.300'den başlanadı. 1.300'den başlanadı. Yani, hurmatlı obunachilar. Ha, katta kichiga qarab turib, o'rnatish berib o'rar ekan, dastavka alohida. Ha, hamma yo'q ichida. Olib borib, o'rnatib berish 1.300'dan boshlanar ekan, mana shu novoy tandirlarniki. Mana bular uy tandirlar, hurmatli obunachilar. Ustaga bular narxlari qanchadan? Boshlanishi 130 mingdan boshlanadi. 130 ming so'mdan boshlanadi, ha? 250 ming so'm. Nimasida farqi bor? Qalinligi, zakazligida farq bor. Ha, zakazga bo'lsa qimmatroq, yaxshilab qilib berasizlar. Ha, bir ishlovlari boshqa bo'ladi. Ha, ha, tushunadim. Keyin buni olib borib o'rnatib ham berasizlarmi? Masalan, mana bu tandir qancha narx? 140 ming so'm. Olib borib o'rnatishlar qanchaga tushadi? 140 ming so'm. 150 ming, 200 minggacha usta xizmati. Ha, plus ustiga. Plus, demak, ikkita sharoitga qarab. Ha, ha. 200 ming bo'ladigan bo'lsa, 340 mingga tushadi ekanda, dastavkasi yu ustanovkasi. Garantiyalari bormi yo'lib ketmasligiga? Ustanovka bo'yicha garantiyalari bor. Ustanovka bersa garantiyalari bor ekan. Uyimiz olib ketsa, shedan chiqib ketguncha garantiya. Ha, endi qanaqa o'rnatishtiradi, uni bilmaysiz, ha? Uyimizda o'tsa unikida. Tushunarli. Keyin ustaga masalan, vod shu qo'shni tumanlarga, ya'ni Buvayda, uch ko'prik, Bog'dod tumanlariga shu narxlar, ha? Albatta. Agar vodiy bo'yicha bo'lsa-chi, 10 tolaman desa. Kelishaveradi. Kelishaveradi. Yo'l kirari ham kelishaveradi. Tushunarli. No standart ham esa beriladi, ha? Ona nima u? Ko'rgazma ekan, ular shaklida chiqarilgan. Ha, prosta pokazga ham. Ha, ha. Bog'chalarga, suvenirlarga. Ha, suvenirlar ham yasaysizlarmi? Suvenirlar ham yasashib beriladi ekan. Anor, anor ekan-da bu, ha, tushunarli. Anor yasashib beribdi. Manzil eslatib o'tamiz, Farg'ona viloyati. Buvayda tumani Gul qishlog'idan bo'lyapti. Ya'ni Kamirterim qishlog'ining yonida. Aloqaga chiqib, hurmatli obunachilar, qo'ldan kelgancha yordam berdik. E'tiborlaringiz uchun rahmat.